Mana aziz vatandoshlar, davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz Qo'yliq Vodiy Petaydan Toshkent Moskvaga qarab yo'lga chiqib ketmoqda. Aka-ukalar, ekranlar ishonchli raqamlarni qo'yamiz. 4 soatdan beri. Aka, sumkani nariyoqqa qo'ymadingizmi? Narsalari bordi. Qani, mana akalar. Qo'yliq Vodiy Petayda mana. Bunisini bering. Vatandoshlarimiz yo'lga chiqib ketmoqda. Aka-ukalar, ekranlar ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Buni bering. Murojaat qila olasizlar. Rossiyani nomerlari, O'zbekiston nomerlarini qo'yamiz aka-ukalar. Qo'yliq Vodiy Petagida mana akamiz ketdi. Assalomu alaykum. Sog'laringiz yaxshimi? Marhamat. Yoqdimi avtobuslar? Salom. Surxondaryoga salom. Salom, salom. Surxondaryolik akalarimizga nima deysiz? Hammasi yaxshi, zo'r. Kelsinlar. Tavsiya berasizmi Ha, avtobusni? Kelsin o'tirib, ha. Gap yo'q, bilan xoh yo'l yaxshi yetib oling. Mana akalar, ekranlar ishonchli raqamlarni qo'yamiz, murojaat qila olasizlar. Akalar. Nodir opa. Siz ham ketyapsizmi Nodir opa? Yo'q, albatta. Qoldingiz siz ham? Ha.